ushbu darsda biz sizlar bilan kompleks sonlarni qisqacha ko'rib chiqamiz agar siz avval kompleks sonlarni o'rgangan bo'lsangiz elektrotexnika sohasida kompleks sonlardan nima uchun foydalanishimizni tushunishingiz siz uchun yanada oson kechadi agar kompleks sonlar siz uchun yangi mavzu bo'lsa men sizlarga han akademy o'zbek platformasida joylangan kompleks sonlar ustida amallar mavzusini ko'rib chiqishingizni tavsiya qilaman bu mavzular algebraning ikkinchi bo'limida joylashtirilgan keling unda darsimizni boshlasak kompleks sonlar mavhum ji soniga asoslangan elektrotexnikada i e o'rniga dan foydalanamiz chunki i dan elektr toki sifatida foydalanamiz kompleks sonni tarifini biz yozib qo'ysak bu kompleks son o'zi mavhum son hisoblanganligi uchun keling bu yerga biz mavhum son deb yozib qo'yamiz ya'ni g kvadrat teng bo'ladi minus birga demak g kvadrat minus birga tengligi mavqul sonning tarifi ekan bu tushuncha elektrotexnikada juda foydali hisoblanadi odatda biz kompleks sonlarni ifodalash uchun quyidagi zet o'zgaruvchisidan foydalanamiz demak mana bu yerga yozib qo'yamiz zet o'zgaruvchimiz teng bo'ladi ks qo'shamiz g y. endi bu ifodamizda x bu yerda haqiqiy son bo'lib keladi mana bu yerdagi j y bizda mavhum son g o'zi alohida kelganda u aniq bir son sifatida keladi shu o'rinda z o'zgaruvchimiz qanday ko'rinishga ega bo'ladi degan haqli savol tug'iladi biz buni ikki o'lchovli chizmada chizib ko'rishimiz mumkin bo'ladi keling mana bu yerga ikki o'lchovli chizmani chizib olamiz mana bu bizda mavhum qism Bu qisim, tikslik, Odette, bu mana bu bizda haqiqiy qism deb olamiz biz buni kompleks tekislik deb ham ataymiz odatda bu x o'qi mana bu yerda joylashadi uni alohida biz rangda ajratib qo'ysak demak x o'qimiz demak mana bu nuqtada mana bu nuqtada joylashgan va yimiz keling mana bu yerga mana y mana bu yerimiz y mana bu yerimiz x masofaga teng demak y bizda mavhum qism hisoblanyapti x mana bu x o'qda joylashgan ximiz bizda haqiqiy qism hisoblanadi bu yerda kompleks z soni mana bu nuqtada joylashadi bu bizga z sonini beradi shunday qilib z sonini kompleks tekslikda qanday joylashganligini ko'rib oldik endi biz mana bu yerdan ya'ni mana bu koordinata boshidan mana bu nuqtagacha to'g'ri chiziq olib o'tamiz keling uni biz boshqa rangda olib o'tamiz ya'ni sariq rangda alohida ajratib olamiz mana bu ko'rinishda demak mana bu bu chizig'imiz r er radiusni bildiradi va mana bu burchakda bizda tetta burchak joylashgan demak biz radiusni sariq rangda alohida ajratib oldik tetta burchakni ham sariq rangda ajratib oldik va bizda x va yriklar yashil rangda turibdi demak yashil rangda mana buyurna, am, ki, z, bürcekte, yani, Demek, bürcekte, bu yerni ham yashil rangga olib qo'yamiz biz aytishimiz mumkinki z qaysidir burchakda rga teng bo'ladi ya'ni radiusga teng bo'ladi demak qaysidir tetta burchakda zimiz bizda radiusga teng bo'ladi bu kompleks sonni ifodalashni ikkinchi usuli hisoblanadi mana bu yerga yozib qo'yamiz demak r mana bu burchak belgisi va burchak tetta demak zimiz qaysidir burchakda radiusga teng bo'lganda z kompleks sonni ifodalab keladi endi diqqatimizni mana bu tekislikka yana qaratamiz bu yerda rni y va x orqali ifodalab olsak buning uchun biz oddiy trigonometrik ifodalardan foydalanamiz misol uchun biz avvalgi darslarimizda to'g'ri burchakli uchburchak üç uchun x va y ni qanday ko'rinishda bo'lishini ifodalab olgan edik biz bu yerga alohida yozib olamiz demak bizda yopishgan tomonda x o'qi yotibdi yopishgan tomonni radiusga nisbati bizda kosinus tettani berar edi ximiz teng bo'ladi ya'ni radius kosinus tettaga endi shu qoidamizni y masofa uchun qo'llasak uning uchun mana bu yerga ge, biz keling shirix chiziq olib o'tamiz demak mana bu o'q ok bizda y o'qi ok masofasida kelyapti demak igrikni mana burchak tetta bilan bog'laydigan formulani aytsak burchakka qarama qarshi tomonni radiusga nisbati bizda sinus tettani berar edi mana bu yerga demak yozib olamiz bizda qarama qarshi tomon o'rnida y masofa turganligi uchun y teng bo'ladi radius sinus tettaga demak biz mana bu yerga z o'zgaruvchimizni yozib qo'yamiz ya'ni z kompleks sonimiz mana shu nuqtada hosil bo'lyapti bizda mana bu x va y formulalarini mana bu yerga alohida qilib yozib olsak x teng bo'ladi bizda radius kosinus tetta burchakka yimiz teng bo'ladi radius sinus tettaga demak bularni biz alohida ajratib qo'yamiz mana biz x va y ni aniqlab oldik keling endi biz kompleks sonni ifodalash uchun boshqa bir usuldan foydalanamiz bizda x va y ni qiymatini aniqlab oldik radius bilan kosinus teta burchakni qiymati aniq emas shuning uchun biz o'zimizga tanish bo'lgan pifagor teoremasidan foydalanamiz bizda mana bu burchak to'g'ri burchakli uchburchak ya'ni Bu, to'g'ri burchak to'qson gradusga teng bu bizda to'g'ri burchakli uchburchak bo'lganligi uchun pifagor teoremasidan foydalanamiz pifagor teoremasiga ko'ra gipotenuzamiz mana bu yerdagi radiusimizning kvadrati x kvadrat qo'shamiz y kvadratning yig'indisiga teng bo'lar edi mana bu yerga alohida qilib yozib olsak r kvadrat teng bo'ladi x kvadrat qo'shamiz y kvadratga pifagor teoremasi shunday ifodalanar edi endi biz trigonometriyadan yana biroz foydalanamiz keling mana shu burchak uchun tangens burchakni aniqlaymiz tangens tetta burchagimiz qarama qarshi tomonni yopishgan tomonga nisbati edi bizda qarama qarshi tomon y ya'ni burchakka qarama qarshi tomon y masofa turibdi burchakka yopishgan tomon x masofa turibdi x ga nisbati y masofani x ga nisbati tangens tettani berar edi tetta burchakni topish uchun bizga ma'lum bo'lgan teskari trigonimetrik usuldan foydalanamiz tetta burchagimiz teng bo'ladi tangens darajasida minus bir ygrik taqsim kga biz faqatgina teskari trigonometrik ayniyatdan foydalandik biz bularni alohida ajratib qo'yamiz mana bunday ko'rinishda işte. shunday qilib biz kompleks sonlarni ifodalashni ikki usulini ko'rib chiqdik demak mana bu burchak usulida va mana bu pifagor teoremasi usulida ko'rib chiqdik endi biz kompleks sonlarni ifodalashni uchinchi usulini o'rganib olamiz bu albatta biz uchun juda foydali bo'ladi biz dastlabki yozilgan ifodamizda demak mana bu yozilgan ifodamizda x va igrikni qiymatlarini mana bu yerga yozib olamiz ixk ygrkning o'rniga mana bu birinchi ifodamizni yozib olamiz demak z teng bo'ladi x o'rniga to'g'ridan to'g'ri yozib ketyapman kosinus tettamiz qo'shamiz mana bu yerda g soni o'z o'rnida qoladi sinus tettaga bu ifodaga diqqat bilan qarasangiz bu ifoda bizga eller formulasini bir qismi ekanligini ko'rishimiz mumkin demak mana bu qism bizda eller formulasini bir qismini ifodalab keladi eller formulasini kompleks son uchun bu yerga alohida yozib olsak z r a g burchak tetta bu kompleks sonni ifodalashni ko'rsatkichli shakli hisoblanadi bu ifoda nima ma'no anglatadi buning ma'nosi mana bu ifoda bilan bir xil biz faqatgina mana bu ifoda o'rniga eler formulasinig ko'rsatkichli shaklini qo'yib qo'ydik xolos bu yerdagi r e g va burchak tettamiz mana bu koordinata boshidan boshlangan ya'ni radius o'qida joylashgan z kompleks sonni ifodalab keladi bu kompleks sonni ifodalashni bir turi hisoblanadi biz differensial tenglamalarni yechayotganimizda biz doimo bu ko'rsatkichli usuldan foydalanamiz endi biz uchun muhim bo'lgan mana bu uchta asosiy formulani alohida ajratib olsak mana bunday ko'rinishda işte, mana bu uchinchi formulamiz mana bizda ikkinchi formula bu bizda birinchi formula demak mana bu formula yodimizda yaxshi qolishi uchun bu yerga Euler formulasi deb yozib qo'yamiz Euler formulasi bu albatta keyingi darslarda bizga juda ham ko'p yordam beradi keling mana bu yerdagi ifodamiz qanday kelib chiqqanligini yaxshiroq tushunishimiz uchun mana bu yerga alohida yozib olamiz y g burchak tetamiz teng bo'ladi kosinus tetta burchagimiz qo'shamiz g sinus tetta burchak xuddi shu ifodani ko'rsatkichi manfiy bo'lgan holat uchun yozib olamiz minus ji tetta teng bo'ladi kosinus tetta burchagimiz minus ji sinus tettaga mana biz mana bu yerdagi ifodamiz qanday kelib chiqqanligini yaxshiroq tushunishimiz uchun alohida yozib oldik ifodamizda mana bu formulamizni o'rniga biz ko'rsatkichli ya'ni ayler formulasining ko'rsatkichli shaklidan foydalanib ketyapmiz albatta sizda haqli savol tug'ilishi mumkin ayler formulasi o'zi qanday kelib chiqqan degan savol tug'ilishi mumkin agarda siz ayler formulasini qanday kelib chiqqanligini yaxshiroq o'rganmoqchi bo'lsangiz haniakademi o'zbek platformasida joylangan ayler formulasi mavzusini o'rganib chiqishingizni tavsiya qilaman